Barchaga salom alaykum, yurtdoshlar. Hozir mana bu narsani bir tomosha qiling. Bir ko'ring, keyin fikringizni aytasiz. Bu nima narsa? Qanaqa chiqdi? Nima qilsa bo'ladi? Bu mana shu kichkina joyga o'rnatilgan. Uzunasi 8 metr. Eniga 4 metr. Mana ichini qarang. İçide sanuzeli ham bor içide. Xohlasangiz ofis, xohlasangiz kravat koyup spalni qilsa bo'ladi. Juda ham hayron qoldirdi bu narsa meni. Zo'r narsa ekan. Ko'p joylarda mana shu narsaga muhtojligini ko'ramiz. Mana haqiqiy yengil konstruksiya. Mana shunaqa bo'ladi. Buni to'g'ri bu yo'llar bir boshqa narsa uchun emas, lekin dalada fermer xo'jaliklari, dachalarda domik qilsa bo'ladi, mana qarang. Ham bu arzon tushar ekan. Profil, sendvich, hech narsa kerak emas. Tomni yopishni ham kerak yo'q. Hammasi penoplastning o'zi bilan aylangan. Bu yerda faqat penoplast ishlangan. Mana shu mana qattiq penoplast. Faqatgina akvarom qo'yilgan. Boshqa bu yerda hech bir narsa ishlanmagan. Hatto mana bu polni stiyajgacha ham penoplast qorishmasi bilan suxoy stiyajga bilan qilingan tagi ham. Ko'ryapsizmi? Bu qimmat tushmasa kerak. Men endi narxini so'ramadim. To'g'risi hozir telefonlarni sizga aytaman. Agar kimga mana shu narsa qiziq bo'ladigan bo'lsa, bir o'zingizdan bir telefon qilib gaplashib so'rab ko'rasiz. Telefon raqamlari 90'lik 176 24 64 Odil aka murojaat qilasizlar. Odil aka deb mana shu narsani so'rasangizlar, u bo'yicha sizga balki ma'lumot berishar. Endi o'zlari uchun qilgan ekan, men so'rasam, qilsa bo'ladimi buni desam, ha, ustalari bor. Qilsa bo'ladi, bu biz buni mana qildik, endi bu yog'iga buni qilsa bo'ladi deyishyapti. Shuning uchun o'zingiz gaplashasiz. Lekin hayron qoldirdi mana bu narsa. Juda ham zo'r narsa. Kimga kerak bo'lsa, mana ko'rib qiziqib ko'raverasizlar.